Yoz mavsumi uchun jinsi shimlarni nega aynan bizdan xarid qilishingiz kerakligiga uchta sabab sanab beraman va to'rtta modelni обзор qilib beraman. Narxlarini videoni oxirida aytaman. Videoni oxirigacha ko'ring. Birinchi sabab: takrorlanmas ko'rinish, o'rtoqlar. E'tibor qaratsanglar, hamma modellarimiz eksklyuziv va bundan tashqari bizada assortiment juda ham katta. Hammasi yangi kolleksiya, yangi modellar. Ikkinchi sababga to'xtaladigan bo'lsak, o'rtoqlar, bu albatta qolip. Juda ko'p shimlarda qolip muammo bo'ladi. Biz aynan qolipga alohida e'tibor berganmiz. Uzunligi, kengligi, bular готовый modellar, bittada kiysangiz, aynan siz uchun tikilgandek zo'r tushadi. Ko'p holatlarda переделка shart emas. Uchinchi sabab bu sifat, o'rtoqlar. Sifatiga alohida e'tibor berasizlar. Materialni yoqimliligi, chidamliligi juda ham yuqori darajada qilingan. Jinsi shimlarimizni narxiga to'xtaladigan bo'lsak, o'rtoqlar, jinsi shimlarimizni bu yerdagilar hammasi yangi kolleksiya, 580 ming va 640 ming so'mlik modellar, o'rtoqlar. Kimga shunaqa yuqori sifatli, takrorlanmas jinsi shimlar kerak bo'lsa, bemalol do'konlarimizga tashrif buyurib xarid qilishinglar mumkin. Hammasidan razmerlar bor. Barcha filiallarimizda наличие da turibdi. Yetkazib berish, доставка xizmati mavjud. Qo'ng'iroq qilinglar.